Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz a'zolari. Можжевельник ko'chatlarini ikkinchi sortlarini biz bozorlarga yoki xonadonlarga arzon narxlarda tayyorlab qo'ydik. Mana bunday birinchi sortlarini ham kelishtirib qilib beryapmiz buyurtmachilarimizga. Ertadan vohani to'rtta shahariga ko'chatlarimizni chiqarib yuboramiz. Agar sizlarga ham shunday ko'chatlar kerak bo'lsa, shoshiling. Ko'chatlarimizni soni cheklangan miqdorda, sababi har doim sizlarga bu haqda tushuntirib o'tyapmiz. Ko'chatlarimizni albatta sonlari cheklangan holda, hozirgi mavsumda juda ham ko'plab buyurtmalar tushyapti bizga. Mana bu holatlari, mana ko'chatlarni shoxlarini tomosha qiling mana. Mana shu holatda ko'chatlarni viloyatlar bo'ylab yetkazib beramiz. Sifatli va tez holda. Uchun pastda nomerlar qoldiraman. Murojaat qilaverasizlar.